Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 1-iyun, haftani yakshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Tirik yo'llardan ekan. Xo'p, nech puldan boshlanadi, nech pulgacha aka? Bo'la 22 ming aka. Bunisi 22 ming so'm, 28 ming. 28 ming, 22 ming, 25 ming. 25 ming, 22, 25, 25. 25, 25. Bunisi 27, Lacoste bu. Xo'p, hozir sizda Lacoste, Funta, Singapur, Funta, yana shu nima bor yana? Mana shu o'rtiqcha nechi pul? 5 ming so'm. 5000 so'm ekan. Bular donaga ham sotilyaptimi? Donalar ham sotiladi. Donaga qanchadan qimmatroq bo'ladi? 30 ming so'm bo'ladi aka. Bular o'sha 25 ming deganingiz 30 ming bo'ladi. Shu 5 ming qimmat bo'ladimi donaga? Xohlaganini olishaveradi. Xohlagan razmeridan, xohlaganidan olaveradi. Xohlasa funta, xohlasa Singapur, xohlasa Lacoste. Yaxshi, telefon nomeringiz nechi? 91 lik. Nomerlari 91 lik 696 696 42 98. 42 98 ga telefon qilaverasizlar shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Eng kichkina razmer nechidan boshlanadi? Eng kichkinasi 54 dan aka. 54 dan 58 gacha обычныйлari, 58 dan 62 64 gacha. Eng kichkinasi 54, a? Keyin 64, a, eng kattasi. Shu oralig'ida nimalar bor? Bor. Rasvetkalari bor. Yaxshi. Hammasi o'zimizda ishlab chiqarilgan, a, shu O'zbekistonda.